Assalomu alaykum, bizni ko'rib turgan barcha-barchaga. Al-Biruniy xalqaro maktabi psixologik ta'minot bo'limi, bolalar ta'lim tarbiyasi, pedagogik faoliyatning psixologik jihatlari, bola psixik rivojlanishi mavzulariga doir o'zining video chiqishlarini, turkum video chiqishlarini taqdim etishda davom etadi. Navbatdagi mavzuyimiz hamma oilalarda, hamma ota-onalarda uchraydigan va barchani birdek ochig'i boshini qashishga majbur qiladigan mavzu, ya'ni bolalar tomonidan beriladigan, kutilmaganda berilib qolishi mumkin bo'lgan noqulay savollar va ularga javob masalasiga bag'ishlanadi. Demak, bugungi mavzuyimiz bolalarning noqulay savollari va ularga javob qaytarishning pedagogik psixologik asoslangan usullari deb nomlanadi. Hurmatli kattalar, ota-onalar, avvalambor shunga urg'u beraylikki, 20-asrning mashhur nemis faylasuflaridan Hans Georg Gadamer aytganidek, bilim savollari ko'p bo'lgan odamlarda bo'ladi. Ya'ni faqat savollari ko'p bo'lgan odamlar hayotida qandaydir bilimlarga ega bo'lib boradi. Odam tabiatan juda qiziquvchan mavjudot. Qiziquvchanlik darajasi bolalik davrida ayniqsa yuqori bo'lishi hammamizga kunday ravshan va ayon holatdir. Gap shundaki, bolaning ko'plab berayotgan chuqur o'ylangan yoki unchalik o'ylanmasdan berilayotgan va biz kattalarni ba'zida shoshirib qo'yayotgan savollari aslida zerikkanidan yo bo'lmasa qandaydir vaziyatni almashtirish, qiziqroq holatlarga erishish, o'sha zerikishdan qutulish uchun emas. Aslida bu savollar ular uchun, bolalar uchun hali u qadar tanish bo'lmagan katta olamni yanada chuqurroq bilish va unga yanada chuqurroq kirib borish uchun taqdim qilinadigan o'ziga xos strategiya. Bu o'rinda shunga alohida urg'u bermoqchimanki, tadqiqotlardan ma'lum bo'lishicha, bolalar tomonidan kattalarga berilayotgan noqulay deb baholayotgan savollarga kattalarning javoblari, umuman bolalar tomonidan qilingan murojaatga nisbatan kattalarning o'zini javob berishdan olib qochishi yoxud qo'l siltab ketishi aksariyat hollarda, ayrim ma'lumotlarga ko'ra 50% holatlarda nafaqat savolga javobni bermasdik, balki undan ham dahshatliroq, ya'ni mehr, muhabbat va g'amxo'rlikning yetishmasligi belgisi sifatida bolalar tomonidan qabul qilinadi. Ya'ni bola bergan savolga ota-onaning, katta odamning, ustozning qo'l siltab ketishi noqulay bo'lgani uchun yo savol mantiqiy asossiz bo'lgani uchun bola tomonidan shunchaki savolimga javob olmadim tarzida emas, balki meni u qadar yaxshi ko'rishmaydi shekilli, menga u qadar g'amxo'r emas shekilli tarzida qabul qilinadi. Shuni biz kattalar unutmasligimiz kerak. Bolalar tomonidan beriladigan noqulay savollar va ularga javob berish haqida fikrlar ekanmiz. Avvalo shuni har safar aytganimizdek ta'kidlab o'tmoqchiman. Ota-ona va katta odam o'rtasida va farzand o'rtasidagi muloqot o'ta shaxsiy, o'ta ichki jarayon. Bu borada kattalarga, ota-onalarga farzandlaringiz bilan mana bunday muloqot qiling, mana bunday munosabatga kirishing deb tashqaridan maslahat berish u qadar o'rinli emas. Chunki har bir oilani o'ziga xos ichki tartib qoidasi, shunday savol-javob bola bilan muloqot chog'ida qo'llanadigan o'ziga xos uslublar, me'yorlar mavjudki, boshqa birov aytadigan holat bu oilaga, bu bola bilan bo'lgan muloqotga u qadar o'rinli deb qabul qilinmasligi mumkin. Ya'ni bir so'z bilan aytganda, bolaning noqulay savollariga ham javob berishda universal formula mavjud emas. Ya'ni hammaga birdek mos keladigan formula mavjud emas, lekin umumiy talab mavjud. Asosiy umumiy talab barcha vaziyatlarda tatbiq qilinishi shart bo'lgan holat bu har qanday bizning javobimiz mehr muhabbatga asoslangan va bolaning ulg'ayishiga yordam berish, samimiy yordam berish istagiga asoslangan bo'lish kerak. Qanaqa savol bo'lishidan qat'iy nazar, qanaqa oilada bu mavzu ko'tarilayotgani, qanaqa bola bilan bu mavzu ko'tarilayotganidan qat'iy nazar, universal formula yo'q-u, ammo hammaga birdek ahamiyatli bo'lgan talab, birdek o'rinli bo'lgan qoida bor. Bu qoida sizning javobingiz bolaga nisbatan bo'lgan samimiy mehr muhabbatingiz va uning ulg'ayishiga yordam berishga samimiy istashingiz, istagingizga asoslangan bo'lishi shart. Bola bilan bo'lgan muloqot chog'ida u tomondan aytilishi mumkin bo'lgan savollar
xilma-xilligi shu qadar ko'pki, u savolga bunday javob berish kerak, bu savolga bunday javob berish kerak degan fikrni ilgari surishdan biz yiroqmiz. Lekin bugungi mavzuimiz, ya'ni noqulay savollar masalasida ozgina yengillik bor. Yengillik shundaki, aslida bolalarcha hayotga endi kirib kelayotgan va uni hamma tomonlama bilishga qiziqayotgan odamda uyg'onishi mumkin bo'lgan savollar xilma-xilligi xilma-xil bo'lishi mumkin va juda rang-barang bo'lishi mumkin. Buni oldindan buni ko'ra bilish juda qiyin, ammo noqulay savollarga gal kelganda odatda noqulay savollar bir-biriga juda o'xshab ketadi. Ya'ni turli toifa bolalar, turli oilalarning bolalari, turli tarbiyani ko'rgan bolalar berishi mumkin bo'lgan noqulay savollar odatda bir-biriga o'xshaydi. Shuning uchun bu borada biz umumiyroq ma'lumotlar berish imkoniyatiga egamiz. Avvalambor, noqulay savollar odatda yaxshi anglab turibmiz. Hayotning boshlanishi va tugallanishi bilan, ya'ni insonning paydo bo'lishi, insonning o'lishi bilan bog'liq. Kattalarning o'zaro munosabatlari bilan bog'liq. Bolaga nisbatan qo'yiladigan tarbiya jarayonidagi turli taqiqlar bilan bog'liq bo'ladi. Aksariyat noqulay savollar. Bu savollarning ayrimlarini mulohazalarimiz davomida yana dona-dona ko'rib o'tamiz. Bundan esa avval esa men shunga urg'u bermoqchimanki, bolaning noqulay savollariga duch kelganda katta odam o'z javobini shakllantirar ekan qanday qoidalarga, prinsiplarga rioya qilishi tavsiya etiladi. Ushbu prinsiplarni birma-bir sanab o'tsak. Birinchidan, bolaning noqulay savoliga duch kelgan katta odam albatta savoldan o'zini olib qochmasligi va ayniqsa savolni bilish uchun birovga bolani jo'natmasligi, o'zidan nari ketkizmasligi ma'qul bo'ladi. Ikkinchidan, noqulay savolga duch kelganimizda biz bolaga nisbatan javobni shakllantirar ekanmiz. Savol javobimiz yolg'on aralashtirilmagan holda berilishi to'g'ri bo'ladi. Albatta, yolg'on aralashtirmasdan, ammo bolaning yoshiga va tushunchasiga moslab turib aytish maqsadga muvofiq. Uchinchidan, bolaning noqulay savoliga duch kelgan katta odam, ota-ona bu vaziyatda sarosimaga tushib qolgani, shoshib qolganligini ko'rsatmagani ma'qul. Unutmang, bola uchun ota-ona, katta odam go'yo hamma narsani biladigan odamdek aks etadi. Va siz o'zingizni qanchalik o'zingizga ishonch bilan tutsangiz, bu ishonch bolaga ham ko'chadi. Shuning uchun sarosimaga tushib qolganlik, shoshib qolganlik alomatlarini ko'rsatmagan ma'qul. 4-dan, bola uning nazarida jiddiy bo'lgan savol bilan murojaat qilyapti. Bizning nazarda katta odamning ko'zi bilan qaraganda bu savol, bu murojaat sodda va nihoyatda mantiqsiz ko'ringani bilan savolning soddaligi yoki bolalarcha qandaydir mantiqsiz ekanligi ustidan kulish, hazil qilish tavsiya etilmaydi. Va nihoyat 5-chi muhim prinsip, bolaning noqulay savoliga duch kelganimizda savol noqulay payt va noqulay vaziyatda berilishi mumkin. Noqulay vaziyat va paytda berilganiga qaramasdan bunday bizni shoshirib qo'yishi mumkin bo'lgan noqulay savollardan tajanglashishni bu bizda zo'riqish uyg'otayotganligini ko'rsatmaslik va buni bildirmaslik zarur. Endi bevosita bola tomonidan berilishi mumkin bo'lgan ayrim keng tarqalgan, ko'pincha uchraydigan noqulay savollar va ularga javob berish taktikasiga to'xtalib o'tsak. Yaxshi tushunamiz, bolalar tomonidan aytilishi mumkin bo'lgan eng noqulay savol bu odam qanday paydo bo'ladi. Yoxud uning variantlari men qanday paydo bo'lganman tarzida bo'lishi mumkin. Bu savol berilganda o'rganganmiz odatlanganmiz, ota-ona bir-biriga ma'noli qarab kulib qo'yishga odatlangan, istehzo bilan katta bo'lganingda o'zing chuvolasan tarzida gapirishga odatlangan. Ko'pchilik holatlarda shu munosabatni uchratamiz. Hurmatli kattalar, ota-onalar, informatsion oqimlar tobora kuchayib borayotgan, axborot olish imkoniyati va kanallari tobora ko'payib ketayotgan, mislsiz katta sur'atlar bilan oshib borayotgan zamonda ishoning, bola bu axborotni sizdan olmagan taqdirda tezda boshqa joydan olish ehtimoli juda baland bo'ladi. Uning bu mavzuga bo'lgan qiziqishi yanada ortadi. Shunday ekan, o'sha kanal unga axborotni sizdan farqli ravishda o'zidan uzoqlashtirmasdan berishga tayyor bo'lgan kanal qanday ma'lumotni beradi? Bu dargumon. Qanchalik u bolaning tarbiyasiga foydali bo'ladi? Bu ham dargumon. Shunday ekan, sizga murojaat qilindimi shu savol bilan? Sizning javobingiz bolaga juda o'rinli bo'lardi o'z vaqtida berilishi. Javob qanday tarzda amalga oshirilishi mumkin? Albatta, vaziyatdan kelib chiqib turlicha yondashishlar va turli xil mulohazalar, so'zlar ishlatilishi mumkin. Taxminan bu shunday jarayonlashi mumkin. Bola kichkina yoshda bo'lsa, katta odamlar mana otang, onang bilan biz bir-birimizni uchratganmiz, bir-birimizni yaxshi ko'rganmiz, yaxshi ko'rib qolganmiz va to'yimiz bo'lgan.
Shundan keyin to'yimiz bo'lgandan keyin onangning qornida sen kichkina bir urug'ga o'xshab paydo bo'lgansan. Mana ko'chat o'sganda urug'dan sekin o'sib chiqadi. Kattalashgan sari shunchalik katta bo'lgansanki, onangning qornida sig'may qolishni boshlaydi bola. Shunda doktorlar seni bizga olib berishgan. Tarzda yondashish mumkin. Bu yerda shunga urg'u berish kerakki, ortiqcha bu mavzuni anatomiyalashtirish shart emas. Bu yerda shunga urg'u berish kerakki, bola qancha yoshi kichkina bo'lsa, tafsilotlar shuncha kam bo'lish kerak. Qisqa qilib aytganda, bolaning savoliga javobimiz lo'nda, aniq va bola qo'ygan masala atrofida bo'lishi. Uni har xil ertak sifat gaplar bilan boshqa tomonlarga olib chalg'itishga urinish maqsadga muvofiq emas. Qisqa lo'nda bola tilida tushunarli tarzda yuqorida keltirilgan misolimiz kabi. Ikkinchi, bolalar tomonidan ota-onaga berilishi mumkin bo'lgan va ularni odatda shoshirib qo'yadigan noqulay savollardan yana biri bu odam nega o'ladi degan savol. Ya'ni nimaga odam o'ladi va shu savolning variantlari sifatida men ham o'lamanmi yoxud sizlar ham o'lasizlarmi tarzidagi savol. Odatda psixologlar 3-4 yoshlardan boshlab bolalar shunaqa savollar bilan murojaat qilishi mumkinligini qayd qilishadi. Aslida bola hali hayotning boshi va oxiri borligi, ya'ni har qanday boshlangan narsa ertami kechmi tugallanishi kabi falsafiy mulohazalarga albatta qodir emas. Unga ayni daqiqada shu savolni qo'yayotganda sabab qiziq xolos. Uni hozir biz falsafiy jihatdan hayot boshi va oxiri borligi haqidagi mulohazalarimiz u qadar unga tushunarli ham va qiziqarli ham bo'lmaydi. Bu yerda men bir narsaga alohida urg'u bermoqchiman. Odam nega o'ladi degan savolga javob berishda turli yolg'on variantlardan ehtiyot bo'lish kerak. Chunki amaliy faoliyat shuni ko'rsatyapti, kuzatuvlar shuni ko'rsatyapti. Bu savolga javob berishda ota-ona yolg'on usullardan foydalanishi keyinchalik juda jiddiy salbiy asoratlarga ega bo'lishi mumkin ekan. Masalan, bobosi yoki keksa yoshdagi bir odam vafot etganda bolaga bobong qattiq uxlab qoldilar xolos tarzida gapirishganida amaliyotdan ma'lum bo'lyaptiki, bola keyin uyqudan qo'rqish shuni oqibatida kelib chiqishi mumkinligi qayd qilingan. Shuning uchun bu mavzuga javob berishda turli yolg'on variantlarni ishlatishdan nihoyatda ehtiyot bo'lish kerak. Javob varianti qanday bo'lishi mumkin? Psixologik pedagogik jihatdan asoslangan javob uslubi qanday amalga oshirilishi mumkin? Bolaga har qanday odamga tug'ilgandan keyin ma'lum hayotida yosh berilishini, shu yoshni yashab bo'lganidan keyin u hayotdan ko'z yumishi, o'lishini aytish mumkin. Bunda shunga urg'u berish kerakki, odam tug'ilgandan keyin katta ulg'ayib boshlaydi. Birinchi bog'chaga boradi, keyin maktabga boradi, keyin institutda o'qiydi, katta bo'ladi, birorta ishxonada ishlashni boshlaydi, oila quradi, o'zining farzandlari bo'ladi, ularni katta qiladi, katta qilib keksayadi, unga qadar ko'p joylarda bo'ladi, juda ko'p odamlar bilan tanishadi, juda ko'p qiziqarli voqea hodisalarga guvoh bo'ladi. Ko'p narsalarga harakat qilib, hayotida ko'p narsalarni amalga oshiradi, ko'p odamlar bilan munosabat quradi, ko'p joylarda bo'ladi va shundan keyin u keksayadi. Unga qadar u ko'p narsalarga hayotda mana ulgurib keksaygandan keyin har qaysi yoshi oxiriga yetganda odam vafot etadi. Tarzda buni tushuntirish mumkin. Ammo odam o'sha keksayish darajasiga sog'lom bo'lib yetishi uchun u hayoti davomida sog'lom hayot tarzini kechirish kerak, zararli odatlardan saqlanish kerak, zararli hayotga xavfli bo'lgan harakatlardan, hayotni xavfga qo'yuvchi turli harakatlardan saqlanishi, hayotga zararli ta'sir qilishi mumkin bo'lgan narsalardan, hodisalardan saqlanishi kerakligiga urg'u berish kerak. Agar muayyan tirik jonzotlar parvarish qilinsa, xonadonda shular misolida tushuntirish o'rinli bo'ladi. Hatto ayrim o'rinlarda mutaxassislar masalan, sinflarda odatda tirik burchaklar tashkil qilinadi. Birorta jonzot boqiladigan bo'lsa, qushchami yoki baliqmi boqiladigan bo'lsa, ularning vafoti bilan bog'liq holatda, misol uchun ularning o'limi holatida shuni umumiy tarzda shuni misolida ham tushuntirish mumkin deb tavsiya qilinadi. Bir so'z bilan aytganda, bu mavzu ko'tarilganda bolani tilida yuqorida aytilganidek, hayot mana shunday bosqichlardan iborat bo'ladi. Bu bosqichlarning barchasini bosib o'tgandan keyin inson hayoti yakuniga yetadi. Hamma boshi va oxiri bo'lgan voqealar kabi tarzda tushuntirish o'rinli bo'ladi, yolg'on ishlatmagan holda. Bola tomonidan beriladigan noqulay savollardan navbatdagisi bu odatda kattalarga qarata e'tiroz bilan
tanqid bilan beriladigan savol, ya'ni nima uchun bu sizlarga mumkin-u, menga mumkin emas tarzdagi savol. Odatda bunaqa savollar yoki boshqa variantlarda nima uchun katta mana akamga mumkin, opamga mumkin, menga mumkin emas tarzda jaranglash mumkin, mohiyati baribir bir mavzuga borib taqaladi. Odatda bunaqa e'tirozli savollar bolaga muayyan xatti-harakatni taqiqlaganimizda vujudga keladi. Bolaga birorta zararli harakat taqiqlanganda u o'sha hissiyotda, emotsiyada kattalarga nima uchun unda sizlarga mumkin tarzida bu savolni qo'yadi. Bunga javob berishda katta odam avvalambor bu harakat u tomonidan amalga oshirilayotgan bo'lsa, bu harakat noto'g'riligini ta'kidlashi kerak. Ya'ni katta odam men hurmatli o'sha bolasiga murojaat qilganda men deyish kerak ota-ona, men shu harakatni qilayotgan odam, katta odam shuni tan olamanki, katta odamlar ham ko'p xatolar qiladi hayotda. Noto'g'ri ishlarga qo'l urishadi. Men shu harakatimni noto'g'riligini men yaxshi bilaman va shu harakatimni men kamaytirishga, yo'qotishga harakat qilyapman, o'zim ustimda ishlayapman. Lekin men shu bilan birga, ya'ni astoydil hayotimda shuni istaymanki, seni hayotingda shunaqa zararli harakatlar, befoyda, hayotga, sog'liqqa zarar yetishi mumkin bo'lgan harakatlar seni hayotingda paydo bo'lmasligini, seni shu qadar yaxshi ko'ramanki va shu qadar seni yaxshi ulg'ayishingni, yaxshi inson bo'lib ulg'ayishingni istaymizki, seni mana shundan asrab qolish uchun senga shu narsani taqiqlayapmiz. Shuning uchun o'zimiz ham shu narsani kamaytirishga va buni yo'qotishga harakat qilyapmiz, buni ustida ishlayapmiz tarzida gapirib tushuntirishi o'rinli bo'ladi. Shuningdek, bolalar farzandlarimiz tomonidan bizga yo'naltirilishi mumkin bo'lgan noqulay savollardan yana biri ko'pincha jaranglaydigan, afsuski, oilalarda turli xil o'sha er-xotin munosabatlarida ziddiyatli holatlar uchraydi. Bu ziddiyatlar, nizolar bolalar ko'z o'ngida ro'y berish holatlari ham oz emas. Mana shu holatlarda bola ertami kechmi katta odamga murojaat qilib, ota-onaga aytishi mumkin. Nima uchun ota-ona sizlar bir-biri bilan urushasizlar? Nima variant sifatida yana boshqacha tarzda ajrashasizlarmi endi tarzida savol ham berilishi mumkin. Avvalo, hurmatli ota-onalar, kattalar, shuni unutmaylikki, shuni ongimizda juda mahkam, mustahkam qilib saqlab turishimiz kerakki, ota-onaning o'zaro ziddiyati, nizoli vaziyati, munosabatlaridagi shunday keskinlikda bunga guvoh bo'lgan bolalar aksariyat hollarda kuzatuvlar, amaliyot shuni ko'rsatyapti, bolalar aybdorlik hissi bilan yashay boshlaydi. Mana shu bo'layotgan hodisalar uchun, ota-onaning chiqish kelishmovchiligi, qandaydir ziddiyatlari uchun o'zini ham aybdor ekanligini qandaydir ongsiz ravishda his qila boshlaydi. Ya'ni beixtiyor bolangizga aybdorlik hissini berib qo'yishingiz va aybdorlik hissi bilan yashashga olib kelib qo'yishingiz mumkin bu holatda. Shuni unutmasligimiz kerak. Javob shakllantirish masalasiga kelsak, ya'ni mana shunday savolga nima uchun onam bilan urushurasizlar, nega degan mavzudagi savolga javob berar ekanmiz. Javobimiz yuqorida aytganimizdek, samimiy va ochiq, yolg'onsiz. Aybimizni tan olgan holda. Shunga qaratilish kerakki, javob taktikasi. Bolam, hayotda har xil odamlar bor. Har xil odamlar hamma har xil narsalarga qiziqadi. Mana misol uchun e'tibor bersang, mana ko'chada ketganimizda ko'rgansan-ku, har xil rangli mashinalar bor masalan. Nima uchun har xil ular? Rangi nega har xil? Chunki har xil odamlarga har xil ranglar yoqadi. Mana senga misol uchun palonchi multfilm yoqadi ko'proq. Akenga boshqacha multfilm yoqadi. Yana menga misol uchun multfilmlar umuman men ko'rmayman. Biz har xilmiz. Har xil odamlarning qiziqishlari ham har xil. Odamlar har xil narsaga qiziqqani uchun, har xil hodisalarga turlicha munosabatda bo'lgani uchun ular o'rtasida ba'zida shunday tushunmovchiliklar bo'ladi. Ba'zida shunday bir-birini ular yaxshi tushunmaydi va bir-biri bilan shunday o'zaro urushib qolishi mumkin. Lekin bu u odamlar bir-birini yomon ko'radi degani emas. Biz ham seni yaxshi ko'rganimiz uchun seni qiziqotgan narsalaringni to'g'ri qabul qilamiz va tushunamiz. Onang bilan bo'lgan o'zaro o'sha tushunmovchiligimizning sababi ham shunda. Biz bitta narsaga har xil ko'z bilan qaragandik. Bitta narsani ustida har xil fikrlarimiz bor edi, shu fikrlarimiz bir-biriga mos bo'lmaganligi uchun biz tortishib qoldik. Bu holat odamlar o'rtasida uchrab turadi. Buni odamlar iloji boricha kamaytirishga harakat qilishi, bir-birini tushunishga harakat qilishi, buning uchun bir-birini ko'proq tinglashga harakat qilishi. U odam nega bunday deyapti? Buni shunday deyishga nima undayapti? Nima sabab bo'lyapti degan mazmunda shuni tushunishga intilishimiz kerak.
Sen ham kimlandir shunday munosabatda bo'lganingda, u aytayotgan fikrlar senga yoqmasa yoki u aytayotgan fikrlarga sen qo'shilmasang, avvalo uni diqqat bilan tingla va u nima uchun shunday deyotganligini tushunishga harakat qil. Va asosiysi, men onang bilan o'zaro shunday to'qnashuv, kelishmovchilik bo'lgan paytda o'zim uni diqqat bilan tinglab, nima uchun shunday deyotganligiga harakat tushunishga harakat qilib, asosiysi uning gaplaridan uni diqqat bilan tinglashimning asosiy sababi uning gaplaridan o'zimni fikrimga mosroq birorta nuqta, qandaydir o'xshashlik bir jihatni topishga harakat qilib, diqqat bilan tinglayman. Senga ham tavsiya. Birorta odamning fikrlari senga yoqmasa yoki sen boshqacha o'ylaydigan bo'lsang, avval uni diqqat bilan tingla va uning gapirayotgan gaplarini sababini, nima uchun shunday deyotganligini tushunishga harakat qil va uning aytayotgan gaplarida sening fikringa yaqinlik bormi, o'xshashlik bormi, shuni izlashga intil degan mazmunda katta odamning yoshiga yarasha pand, nasihat, tarbiya mazmunida munosabat bildirishimiz to'g'ri bo'ladi. Bir so'z bilan aytganda, bolaning savollariga javob berar ekanmiz. Qulay savolmi, noqulay savolmi, kutilganda berildimi, kutilmaganda berildimi, noqulay bir vaziyatda berildimi, juda shinam bir muloqot qilib turgan paytimizda berildimi bu savol, bundan qat'iy nazar muhim bir qoidani unutmasligimiz kerak. Bizning so'zlarimiz, javoblarimiz bolada o'ziga xos psixologik dasturni shakllantiradi. Hayot dasturini shakllantiradi va mana shu siz bergan, shakllantirgan dastur bilan bola keyin katta hayotga kirib boradi. Bu dastur mukammal bo'lgani, bu dastur katta hayotda foyda keltirgani ma'qul. Shu haqda o'ylansak, javoblarimiz ham shunga munosib bo'lishi lozimdir. Fikrimiz so'ngida an'anaviy ravishda bir hikmat, bir rivoyat xayolga keladi va shu bilan sizni o'rtoqlashmoqchiman. Uzoq safarga, issiq o'lkaga bir gala qushlar uchib ketayotgan ekan. Qushlari bir oldida kattalari, orqaroqda mayda qushchalar uchib ketayotgan ekan. Kichkina qushchalar katta qushga savol beribdi. Biz Afrika degan tomonga uchayotgan ekanmiz, aytingchi, u yer o'zi issiqmi debdi. Katta qushi g'ashi kelib, "Ey, yetib olganimizda bilasizlar, borganimizda ko'rasizlar" debdi. Yana biroz uchgandan keyin mayda qushchalar, polaponlar, kichkina qushlar "Ayu, uchayotgan joyimizda suv bormi, ish qilib?" deb so'rashibdi. "Ay, aytdim-ku, borganinglarda bilib olasizlar, hozir nima qilasizlar, boshni qotirib, borganda ko'rasizlar hammasini o'sha yerda, o'zingizlar ko'rasizlar" dermish. Yana uchayotgan joyida, "Ha, u yerda daraxtlar qanday balandlikda?" deb so'rasa, yana o'sha munosabat, yana o'sha javob. "Ay, borganda ko'rasizlar, boshimni qotirmanglar hozir" tarzida. Ucha keta turganda bu qushlar galasi, yirtqich qushlar bir tashlanib, bo'yiga poda boshini shunday ilib olib ketib qopti. Natijada mayda qushlar birinchidan o'sha ko'zlangan marraga manzilga yeta olmabdi. Ikkinchidan endi bo'yiga savollarning javobini ham bir umr bila olmay qopti. Bir so'z bilan aytganda, hikmatdan bu asosiy xulosamiz va asosiy o'zimiz uchun chiqarishimiz kerak bo'lgan ma'no shundan iborat bo'ladiki, agar o'z vaqtida o'sha berilgan o'rinlimi, o'rinsizmi, qulaymi, noqulaymi savollarga bor mehrimiz bilan bolaga bo'lgan g'amxo'rligimizni namoyon qilib, uning ulg'ayishiga yordam berish samimiy istagimiz borligini ko'rsatib, bolani darajasida uning uchun nihoyatda jiddiy bo'lib tuyulayotgan, bizni nazarimizda albatta sodda, javobga ham arzimaydigan bo'lib tuyulayotgan bu savollarga o'z vaqtida javob bermas ekanmiz, bu bola bu savolni yuqorida keltirilgan hikmatda, rivoyatda aytilgan kabi mayda qushchalar manzilga ham yeta olmasligi, bu savollarni bir umr ham bilolmay qolib ketishi ehtimoli yo'q emas. Ota-ona o'zining funksiyasini bajarar ekan, bunga yo'l qo'yishga haqli emas. Savollarga o'rnida, joyida, savodli ravishda bolani ruhiy jihatdan tarbiyalaydigan qilib javob berishi lozim bo'ladi. Bu jarayonda bugungi video chiqishimizda aytilgan misollar, keltirilgan ilmiy, amaliy misollar va turli xil materiallar, mavzudagi mulohazalarimiz foyda qilsa, nafi tegsa, turkum video chiqishlarimiz, nafi bor gaplar ruknidagi video chiqishlarimiz haqiqatan ham naf keltirgan bo'lar edi, biz o'zimizning maqsadimizga erishgan bo'lardik. E'tiboringiz uchun rahmat. Navbatdagi video chiqishlarda ko'rishguncha, salomat bo'ling.